Odamlarni gapini man xom go'sht yeyapsanmi? A bizani Xorazmda shunga ovqat bor, ijan. Ertaga mani yemasa bo'ldi bu. Qizim? Dada, Xorazmda kelin qaynota bilan gaplashmaydi. Bir-biringlarni qanday tushunasizlar? Mana, gel. Get. Tuxum bara. Nima deding hozir? Choy damlab kel dedim. Akasi yetmagani ilon opasam kelibdi. Mani yomonlayaptimi? Sizni farishta deyapti. Mani ham erkalab Zakki deydi. Bir jentra olmoqchi eding. Mana jentra. Масло 16 mingga tushdi. Hech o'ylamagandim shunday chiroyli xorazmlik qiz sanga tegadi deb. Aytishadi-yu, olmani shirinini eshak yeydi deb. Ketaman. Ketsang ket. 10 ming dollar qalam puli bergansiz. Voy, bemalol Rizogodan taksi ham chaqirib qo'yganman. Voy, bergan tillalarimni o'ylagin. Orqada 3 kishi emas, 2 kishi bemalol ketadi. Земляк laring bilan 1100 kilometr deb ketasan. Rashk etmaysizmi? Filtrdan ayollar rejimini bosib qo'yganman. G'iybatdan qilib ketasizlar. Hali menga zo'r bo'lasiz. Mani pulim ko'p. Ey, ketay oppong'i, boshqa kali topaman kerak bo'lsa. O'g'lim, mahrga uyi nomiga o'tkazib beruvding-ku. Yo'q.